عن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله أفلا أخبر به الناس فيستبشروا؟ قال إذ يتكلوا. وأخبر بها معاذا عند موته تأثما. معاذ بن جبل رضي الله عنه دان روايات قلنادة نبي صلى الله عليه وسلم بركش لا إله إلا الله محمد رسول الله دب چن قبطن شهادت كرترغن بوسا البتة الله انو دوزخك حرام قلادة ددلر و يا الله نين رسوله buning xabarini odamlarga aytaymi, xursand bo'lsinlar, dedi. Undoq bo'lsa, suyanib qolurlar, dedilar. Muaz o'limidan oldin gunohdan qo'rqib bu xabarni bergan. Sharh. Bu hadisi sharif Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Avvalo u kishining hayotlari bilan qisqacha tanishib chiqaylik. Muaz ibn Jabal ibn Amr Ansori Xazraji, kunyasi Abu Abdurrahman, 12 yoshida islomni qabul qilgan, 2-chi Aqaba bay'atida ishtirok etgan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan jamiki janglarda birga bo'lgan, ulug' tabiatli, muloyim, chiroyli xulqli sahobalardan edi. Bu zot hammasi bo'lib 157 ta hadis rivoyat qilgan. U zotdan Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Amr ibn As, Jabir, Anas, Abu Sa'laba, Abu Qatada kabi sahoba va tabi'inlar rivoyat qilishgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Ummatimning ichida halol haromni ajratuvchisi Muazdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana qiyomat kunida Muaz ibn Jabal ulamolarning imomidir, dedilar. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytadilar, xotinlar Muaz ibn Jabal singari farzand tug'ishdan ojizdirlar. Agar Muaz bo'lmasa, Umar halok bo'lardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Muaz radhiyallohu anhu ni Yamanga din ta'limotlarini o'rgatish uchun yuborganlarida, ey Muaz, nima bilan hukm chiqarasan, deb so'radilar. Shunda Muaz radhiyallohu anhu Allohning kitobi bilan, deb javob berdilar. Agar Allohning kitobidan topolmasang-chi, dedilar. Allohning rasulining sunnati bilan, dedi. Undan ham topolmasang-chi, dedilar. Ra'yim ila ijtihod qilaman va bo'shashmayman, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlari xursandlikka to'lgan holda Allohga hamdlar bo'lsin. Allohning rasulining elchisini Allohni va uning rasulini rozi qiladigan narsaga yo'lladi, dedilar. Muhojirlardan bo'lgan Abdulloh ibn Mas'ud Muaz ibn Jabalning tutingan islomiy birodari edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qur'onni 4 kishidan olinglar deb aytdilar. Shulardan biri Muaz ibn Jabaldir. Umar ibn Xattob xalifalik davrlarida Falastin yaqinidagi Amvos degan joyga vabo kasali tarqaldi. Mana shu vabo sababli Muazning ikki xotinlari, o'g'li Abdurrahmon vafot etdi. Muaz ibn Jabal ham mana shu vabo sababli hijratning 18-yi yili 38 yoshlarida bu olamdan ko'z yumdilar. Mazkur hadisi sharif ham o'zidan oldingi hadisi sharifga o'xshaydi. Qo'shimcha ma'nolar esa hadisning oxirida kelgan. Hadisni rivoyat qiluvchi sahobiy Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu tavhid egalariga bo'lgan buyuk va'dani eshitganlaridan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ya Allohning rasuli, buning xabarini odamlarga aytaymi, xursand bo'lsinlar, dedilar. Shu gapning o'zi bu nozik masala ekanini ko'rsatib turibdi. Chunki boshqa masalalarda sahobalar bu xabarni odamlarga aytaveraymi deb so'raganlari ma'lum emas. Aksincha,
har bir eshitgan narsasini odamlarga yetkazishni burch deb bilganlar. Muaz ibn Jabal bu xabarni odamlarga yetkazsalar, biror tushunmovchilik bo'lishidan xavfsirab, shunday savolni berganlar. Bu haqiqatni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga bergan javoblaridan ham fahmlab olamiz. Undoq bo'lsa, suyanib qolurlar, dedilar. Ya'ni agar odamlarga aytsang, bu gapga suyanib amal qilmay qolurlar deganlari. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlarida ham odamlar bu gapni noto'g'ri tushunib, amal qilmay qo'yishlari mumkin degan fikr bo'lgan. Shuning uchun sahobaga bu gapni odamlarga aytishga ruxsat bermaganlar. Afsuski, keyinchalik ushbu xavfsiralgan narsa yuzaga chiqdi. Odamlar ichida bu gapni noto'g'ri talqin qilib, Islom dini rukunlariga amal qilmaydiganlar toifasi paydo bo'ldi. Bu masalani noto'g'ri tushunish esa dozaqda abadiy qolmaydi degan tushunchani dozaqga tushmaydi degan tushunchaga almashtirib olish bilan yuzaga keldi. Endi hadis sharifni chuqurroq o'rganib chiqaylik. Unda Rasul akram alayhissalotu vassalom bir kishi La ilaha illallohu Muhammadur Rasulullah deb chin qalbdan shahodat keltirgan bo'lsa demoqdilar. Chin qalbdan deganidan munofiqlarning shahodati o'tmasligi bilinadi, deydi ulamolarimiz. Xuddi shu ibora bilan boshqa joylarda gapning amalga mos kelishi ham ifoda qilingan. Shu bilan birga bundan shahodat kalimasini aytganlarning barchasi dozaxga tushmaydi degan ma'no emas, balki chin qalbdan aytganlari, ya'ni aytganini amal bilan tasdiqlaganlari kirmaydi degan ma'no chiqadi, deydilar. Chunki boshqa dalillar tavhid ahllaridan osiy bo'lganlar dozaxga tushishlarini ta'kid ila aytgan. Demak, tavhid ahlidan kim dozaxga tushishi, kim tushmasligi aniq. Shuning uchun Muaz radhiyallohu anhuga bu gapni odamlarga aytishga izn berilmadi. Ushbu hadisdan olinadigan foydalar. Birinchi, shahodat kalimasi ulug' narsa ekani. Ikkinchi, Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuning payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlarida martabalari baland ekani. Uchinchi, ustozdan, rahbardan ikkilangan narsasini so'rab olish, odamlarga aytish-aytmaslikni aniqlab olish zarurligi. To'rtinchi, fahmli, aqlli kishilarga ko'pchilikka aytib bo'lmaydigan gapni aytish mumkinligi. Beshinchi, latif ma'nolarini tushunmaydigan, kaltafahm, ilmsiz kishilarga qiyin ma'noli gaplarni aytmaslik. 6. La ilaha illallohu Muhammadur Rasululloh degan odam dozaxga kirmaydi kabi gaplarni odamlarga aytavermaslik. Imom Buxoriy rivoyat qiladilar. Ulug' tobiinlardan Vahb ibn Munabbihga La ilaha illalloh jannatni kaliti deyishadi, deyilganda u kishi ha, kalit albatta tishsiz bo'lmaydi. Agar tishi bor kalit olib kelsang, senga ochiladi. Bo'lmasa, ochilmaydi degan ekanlar. Kelgusi hadislarni o'rganganimizdan keyin bu masala yana ham oydinlashadi.